Egasizlarcha, xo'jasizlarcha, yashil hududlarda daraxtlar kesilishi. Atayin daraxtlari umrini qisqartirish uchun, qaritish uchun, ularni quritish uchun turli xil moddalar sepib ketishadi. Yashil zonalar yo'qolib ketish xavfi bor. Jahondagi ekologiya bilan ahvol quvonarli emas. O'zbekistondagi ekologik vaziyatni yomonlashishga asosan sabab shu odamlar. Orol dengizini deylik Fransiyadagi fuqaro yoki Amerika Qo'shma Shtatlaridagi fuqaro quritgani yo'q. Qancha daraxtlari sug'orilishi noto'g'ri bo'lganligi uchun ular o'sha hech nimaga arzimaydigan bir oddiy bir cho'p holatda turibdi. Men hamma chiqindini bir o'zim yig'a olmayman. Umuman yelim paketlardan foydalanmasdim. Mirzoyor aka, sinf press klubda ko'rib turganimizdan xursandmiz. Avvalo, taklifni rad etmay kelganingiz uchun rahmat. Press klub siz uchun begona emas. Va bugun Mirzoyor Zominiy o'zi qanaqa faoliyatlarni olib boryapti, nimalar bilan band bugungi kunda? Ayni vaqtda men Mirzo Zominiy blogini yuritaman, ya'ni Instagram va Telegramda, undan tashqari Facebook va Twitterda ham juda faol ravishda o'sha kuzatib boraman jamiyatimizdagi holatlarni yoki chet elda bo'layotgan hodisalarni, vaziyatlarni kuzatib boraman va shu haqda yozib turaman. Aynan Telegram kanalimga to'xtaladigan bo'lsak, Telegramimda ko'pincha ijtimoiy siyosiy mavzulardagi tanqidlarimni berib boraman va oxirgi vaqtlarda bu ko'proq ekologiya mavzusiga ham to'xtalib o'tishimga sabab bo'lyapti, chunki jamiyatni ekologiyasi tasavvur qilib bo'lmayapti. Aynan hozir anomal yoz deya olmayman, lekin shungacha borishimiz mumkin, shungacha borishimiz xavfi, xatari bor. Chunki ko'ryapsiz, katta shaharlarimizda, masalan, poytaxtni olamizmi yoki boshqa shaharlarni olamizmi, o'simlik dunyosiga, tabiatga, umuman hayvonlarga, yashil hududlarga nisbatan munosabat judayam salbiy holatda. Shu meni hozir undayapti. Aynan Instagramda bo'ladimi, Telegram kanalimda bo'ladimi, aynan ekologiya to'g'risida ko'proq bong urishga. Aynan shuni aytishim mumkin. O'zimni backgroundimga to'xtaladigan bo'lsam, aynan faoliyat tariximga nazar tashlaydigan bo'lsam, men o'zim ixtisosligim bo'yicha jurnalistman va ayni damda jamoatchilik bilan aloqalar, umuman o'zbek tilini rivojlantirish masalalarida ba'zi ijtimoiy loyihalarni olib boryapman. Nimadir signal bo'lgan-ki, siz ekologiyaga burilib ketgandasiz. Birdan nima signal shu? Bu qurilishlar, juda ham ko'p qurilishlar va moratoriy, prezident tomonidan moratoriy e'lon qilinishiga qaramasdan egasizlarcha, xo'jasizlarcha yashil hududlarda daraxtlar kesilishi, nafaqat yashil hududlarda, balki jamoat joylarida, odamlar istiqomat qiladigan ko'p qavatli uylar yaqinida bo'lishi mumkin yoki jamoat joylarida o'sha yashil hisoblangan, masalan, top-top daraxtlar o'sib yotgan hududlar bo'lishi mumkin. U yerga atayin daraxtlari umrini qisqartirish uchun, qaritish uchun, ularni quritish uchun turli xil moddalar sepib ketishadi yoki atrofini ildizlariga havo yetmaydigan qilib, umuman tanasiga havo yetmaydigan qilib beton bilan o'rab tashlashadi. Va shu zaylda afsuski yashil hududlar qurigan daraxtlarni mana kasal bu daraxtlar deb ular kesish jarayoni bo'ladi va uni o'rniga ko'ryapmizki, kimnidir manfaatidan kelib chiqqan holatda boshqa ko'p qavatli uylar yoki biznes binolari qurilib ketaveradi. Lekin toza havoga joy ham, umuman mana Almatida ko'p bo'laman men. O'zi Almaty tog'li joy va u yerda afsuski geografik tomonlama joylashgan nuqtasi shamol harakatlanish uchun imkoniyat bermaydi va u yerda o'sha zaharli gazlar to'planib qolganligi tufayli smog bo'ladi. Endi vaholanki bizda Toshkentda joy tekislik bo'lganligi uchun shamol aylanib turadi. Afsuski bu ham vaqt o'tishi bilan yordam bermasligi mumkin, chunki bir narsani aytaman deb ko'nglimga tugib kelgan edim. Aynan Toshkentni, yangi Toshkentda qurilayotgan qismida u yerda yashil zonalar yo'qolib ketish xavfi bor. Ya'ni daraxtlar kesish orqali yoki daraxtlarga zarar yetishi mumkin o'sha hududda. Ya'ni yashil Toshkent shahri tashabbusi albatta yaxshi g'oya, lekin u yerda yashil zonalar kamayib ketish hisobiga shahar qurish yoki binolar qurishni men hech ham oqlamagan bo'lardim. O'zbekistondagi ahvol, umuman jahondagi ekologiya bilan ahvol
quvonarli emas. Kundan-kun sayin, masalan, bundan 5 yil yoki 10 yil avval biz magnit bo'ronlari haqida eshitmas edik yoki O'zbekistonda qandaydir chang bo'ronlari haqida xabarlar bo'lmasdi. Va hozir bu tez-tez takrorlanib turadigan hodisa. Inson havosiz yashay olmaydi, inson tabiatsiz yashay olmaydi, inson beton bilan hech qachon nafas ola olmaydi. Shuning uchun bunga ham qarash, e'tibor berish men uchun hozir o'zimni o'sha ongim shuni tushunib tafakkur qilganimdan keyin aynan shu mavzuda ko'proq bong'ira boshladim. Bugun o'zi O'zbekistonda keling, jahongali chiqmaymiz. O'zbekistondagi ekologik vaziyatni yomonlashishiga asosan sababchi kim? Bu savolga endi bittada javob berib bo'lmaydi, bir gap bilan javob berib bo'lmaydi. Bir gap bilan javob bergan taqdirda ham umumiy javob bersa bo'ladi, ya'ni odamlar. Odamlar. Biz bu biz deganimda fuqarolar, odamlar, fuqarolarga o'sha mas'ul davlat amaldorlari ham kiradi. Ular masalan o'z ishidan chiqqandan keyin siz va biz kabi oddiy odamlar hisoblanadi. Va ahvolni ko'rib turibdi hamma. Ya'ni mas'ul amaldor o'zini rakursidan qaraydi. Oddiy fuqarolar o'zini rakursidan qaraydi. Endi maktabga borayotgan bolakay yoki maktabni endi bitirayotgan, o'qishga endi kirayotgan talaba ham, yosh ham o'zini nuqtai nazaridan qaraydi. Hamma narsa nuqtai nazarga bog'liq, ya'ni munosabatga bog'liq. Yondashuvga. Masalan, mas'ul amaldor yoki katta-katta rahbariyat vakillari o'zini kerakli joyida maxsus qarorlarga yoki jur'atga ega bo'lmasa, ular tomonidan minus, manfiy bo'ladi. Agar biror inson ko'chada biror yotgan chiqindini olib tashlab kerakli joyga tashlamasa yoki o'zi ham beparvolarcha o'tib ketsa yoki suvni qadriga e'tibor bermasa, umuman ishlatayotgan energiyasini manbalariga, umuman tejamkorlikka e'tibor qaratmasa, bu hamma tomonlama yondashuvga bog'liq. Ya'ni ekologiyani albatta tabiat desak bo'ladi, masalan, umumjahon muammosi, ekologiya muammosi. Masalan, lekin Orol dengizini deylik, Fransiyadagi fuqaro yoki Amerika Qo'shma Shtatlaridagi fuqaro quritgani yo'q. Buni mahalliy o'sha mintaqadagi odamlari yoki o'sha Sovet davridagi markazdan bo'ladigan buyruqlar, yerlarni o'zlashtirish vaqtida, davomida o'sha tartibsizlarcha, umuman egasizlarcha tejamkorlik bilan emas, balki mayli ichsin, shu yaxshilab suv bering. Bizni mevalarimiz zo'r bo'lish kerak, unaqa bo'lish kerak, bunaqa bo'lish kerak. Yo'q. Afsuski, yana bitta narsa o'sha oxirgi yillarda biz maqtanadigan o'zbek qovunlari, tarvuzlari deb maqtanardik. Ha, bor, ular ko'p. Lekin qanaqa tarvuz qovun? Masalan, yaqinda Telegram kanallarda postlar o'qib qoldim. Ya'ni tarvuz tarkibidagi yoki qovun tarkibidagi kimyoviy moddalar, aralashmalar, ya'ni ular tezroq o'sishiga sababchi bo'ladigan, rang qo'shiladigan va rangini tezroq olishiga yordam beradigan, kattaroq bo'ladigan, katta bo'lishiga yordam beradigan turli moddalari ko'payib ketishi, ya'ni uni darajada o'lchashyapti, videolar chiqqan. Qo'shni davlatlardan yoki Xitoydan eksport bilan kirib kelyapti ko'plab, masalan, shirali-shirali yaxshi olmalar, suvli olmalar yoki afsuski O'zbekistonning o'z xalqiga, ya'ni bobonlardan tashqari, bobonlari oilasi, yaqinlaridan tashqari oddiy aholiga bu mahsulotlar, asl mahsulotlar o'sha shirin sharbat mevalari yetib kelmayotganidan yoki uni narxlari qimmatligidan, albatta bozor iqtisodiyoti, lekin agrar davlat uchun, ya'ni O'zbekistondek agrar davlat, bir vaqtlar o'sha poliz ekinlari, mevalari bilan maqtanadigan O'zbekiston uchun bu juda ham g'ayrioddiy holat. Men aynan dehqonchilik sohasida to'g'ridan-to'g'ri ekspert hisoblanmayman va bu uchun meni kontent ko'rayotgan odamlar yozishi mumkin va to'g'ri qilishadi, chunki men dehqonchilik agrar sohadan xabardor emasman. Ya'ni fermerlar nima qilayotganidan, suvni tomchilatib sug'orish texnologiyalaridan men xabardor emasman. Lekin oddiy odam sifatida aytishim mumkinki, O'zbekistonda nafaqat fermerlar, balki oddiy fuqarolar, yurtdoshlarimizni o'zi ham suvga juda ham bee'tibor hisoblanadi. Ya'ni suv tekin degan ibora. O'zbek xalqida shunaqa ibora bor. Suv tekin. Nega suv tekin? Suv qadri yo'qligi, suv shunchalik bir suvga bee'tibor munosabat, uni tejamkorlik bilan ishlatmaslikka bir munosabat shu iboralar chiqishiga sabab bo'lgan. Afsuski, men shunda ko'raman, nafaqat fermerlar, dehqonlar, balki boshqa yurtdoshlarimiz ham bunga katta sababchi bo'lyapti. Ya'ni ko'chalarda o'sha favvoralar, kichik-kichik favvoralar, masalan, ular ertalab yoqilish kerak, kechqurun yoqilish kerak. Kunduz issiq davomida, chilla davomida, qoq jazirama davomida ular yoqilishi noto'g'ri.
Va bitta narsani aytib o'tardimki, suvchilar maktabi degan fermerlarga yaxshi bir tashabbus ko'rsatilyapti. Ya'ni ba'zi xususiy sektor tomonlama, aynan Turkiyadan yoki boshqa yurtlardan ekspertlar chaqirib, o'sha maktabda miroblarni o'rgatishyapti yoki suv sug'orish texnologiyalarini, qanaqa effektiv sug'orish mumkin, o'shularni o'rgatyapti. Yoki bo'lmasa, gazeta.uz'da hozir bugun maqola o'qib qoldim, Telegram kanalimda ham bo'lishdim. Aynan 17 litr suv bilan pista daraxtini ko'kartirishyapti. Ya'ni ko'chatini, novdasini ko'tarishyapti. Bir yil davomida 17 litr suv bilan. Ya'ni bu Qashqadaryoda, Kitobda. Va pista, bodom daraxtlari, ko'chatlari o'sha yong'oq kabi uncha ko'p suv talab qilmas ekan. Yoki o'sha maqolada o'qishingiz mumkin, gazeta.uz'da so'nggi maqolalarda aynan 17 litrgina suv. Va e'tiborli jihati, daraxtlari o'zi o'sha ildiz yozib mustahkamlab olgach suv tortar ekan o'ziga. Yer qaridan suv tortadi. Yana bitta narsa, daraxtlar mavzusiga ulanib ketgan, yashil makon haqida gapiramiz. Xohlagancha daraxt olib kelindi. O'zbekiston iqlimiga moslashishi bu haqda fikringiz. Bu haqda men aytmasam ham odamlar o'zi ijtimoiy tarmoqlardan, mediadan o'qib oldi. Ya'ni yashil makonga shuncha urg'u berildi, e'tibor berildi, bong urildi, lekin shuncha daraxtlarga pul ajratildi. Vaholanki ko'ryapmiz, qanchasi o'marilgan, qanchasi to'g'ri joyiga yetib bormagan, qancha daraxtlar qurib bitgan, qancha daraxtlari sug'orilishi noto'g'ri bo'lganligi uchun ular o'sha hech nimaga arzimaydigan bir oddiy bir cho'p holatda turibdi. U yerni kesmasdan qayerni kesishadi? Boyagi yangi uy qurmoqchi yoki yangi biznes boshlamoqchi kompaniya korxonasi uchun bino, imorat solmoqchi bo'lgan odamlar. Albatta o'sha qurigan daraxtlar o'rniga sabab sifatida shuni ko'rsatib, sabab demagan bo'lardim, bahona sifatida shuni ko'rsatib, shu joyi o'rniga binolar qurishyapti. Endi yashil makonga to'g'ridan-to'g'ri to'xtaladigan bo'lsak, sug'orish o'sha tartibli, tizimli yo'lga qo'yilmasa yoki ketayotgan mablag'lari, xarajatlari nazorati to'g'ri yo'lga qo'yilmasa va qat'iy nazorat to'g'ri yo'lga qo'yilmasa, bu loyiha yashil makon 2.0, yashil makon 3.0, yashil makon 4.0 bo'lib davom etib ketaveradi. Ya'ni zarar ko'payib ketaverishi mumkin, lekin bir sezilarli natijani, ta'sirini umuman ko'rmaymiz. Yashil makon emas, va qarabsizki, biz o'sha qurg'oqchilik bo'lgan, sahroyi kabirri bir nuqtasi bo'lgan joyda yashab qolamiz. Yashil makon emas, sahro makon. Aynan bu suhbatga tayyorlanish oldida alohida o'zim uchun mavzuni qilib oldim. Daraxt, suv, chiqindi. Keling, chiqindi haqida gaplashamiz. Aholini chiqindi tashlash madaniyatiga qanaqa baho berasiz? Men o'zim ko'chalarda o'sha Instagramga har doim stories qo'yganimda o'zi oxirgi vaqtlar kam piyoda yuradigan bo'lib qoldim, lekin bu odatni yana ham qaytarish kerak. Piyoda yurib turish kerak odam. Afsuski, lekin boy aytganingizdek, hamma sabablar, hamma zanjirlar bir-biriga bog'liq. Piyoda yuraman desangiz, ko'chada toza havo yo'q. Koreyadagi yoki hatto toza havoli dengiz yaqinidagi Koreyada ham odamlar niqob bilan yuradi yoki Yaponiyada. Ha, ularda yuqumli kasalliklarga qarshi, lekin O'zbekistonda ham shu jihatdan qarasak, ya'ni niqobsiz o'zi mana Air Quality degan sayt bor. O'sha shaharlardagi havoni ifloslik darajasini ko'rsatib beradi va u yerda maslahat beriladi. Masalan, Toshkentda mana bunaqa darajadagi havo maslahat beriladi. Siz mana bu niqobni taqib yurishingiz kerak. To'g'rirog'i, mana bu darajadagi ifloslik, mana bu darajada havo ifloslanib ketgan. Siz niqob taqib yurishingiz kerak ko'chada, deb maslahat beradi. Lekin O'zbekistonda kimni ko'ryapsiz? Kim? Hech kim niqob taqib yurmaydi. Karantin paytida, hatto boshqa paytda hozir aytmaydi. Karantin vaqtida odamlar uyda o'tirganligi uchun, mashinalari qatnovi kam bo'lganligi uchun, deyarli yo'q bo'lganligi uchun havo ancha tozalangan. Ancha tozalangan. Men dokumental kadrlar qilganman bu bo'yicha, ya'ni rasmlarga suratga olganman. O'zim samokatim bo'lardi, elektrosamokat. 18-20 km bosib Toshkentda aylanib yurardim va rasmga suratga olib yurardim. Ya'ni odamlar yo'q shahar. Anavi dahshatli kinolarda bo'ladi-yu, masalan, dahshatli virus biror chiqadi-da, odamlar uydan chiqmaydi, karantin, umumiy karantin e'lon qilinadi. Ha, xuddi shunga o'xshagan holat. Lekin boshqa tomoni, biz tabiatga izn berdik. Ya'ni o'zimiz ichkariga kirib ketdik, tabiatni emin erkin yashashi uchun biz izn berdik. Va tabiat anchagina havolar tozaladi va daraxtlar ham anchagina boshqacha yashil bo'ldi. Lekin karantin o'tganidan keyin ko'ryapsiz, yana o'sha eski hammom, eski toz.
Endi chiqindilarga to'xtaladigan bo'lsak, piyoda yurgan vaqtlarimda yo'lda o'sha jamoat joylarida piyodalar yo'laklari endi bu yo'ldagi emas, qatnov qismidagi yo'ldagi emas, jamoat joyidan yuradigan yo'laklarda odamlar turli chiqindilarni tashlab ketadi. Hozir fast food tarmoqlari juda tez rivojlanyapti yoki umumiy ovqatlanish zonalari yoki o'sha do'konlar ko'payapti, plastik ko'payapti va yelim paketlar tabiiyki. Bu yerda ko'chada yotgan narsalarni men odamlar yotqarash, yov qarash qiladimi? Men g'alat qarashadimi? Men olib chetga olib borib qo'yaman o'sha narsani yoki chetga emas, o'sha maxsus joyiga chiqindi chelaklariga tashlab ketaman. Lekin men hamma chiqindini bir o'zim yig'a olmayman. Bitta odam hech nima qila olmaydi. Ya'ni bitta odam ayni bir vaziyatni olib qarasak, hech nima qila olmaydi. Lekin umumiy katta vaqt jarayonini hisobga olsak, bir odam ko'p narsa ish qilishi mumkin. Sababchi bo'lishi mumkin aynan ekologiyani rivojlantirishga. Masalan, o'sha Mo'tabar tanishimiz, do'stimiz Mo'tabar anchagina ish qilyapti. Aynan o'sha favorachalarga to'xtaladigan bo'lsak, yaqinda Instagram sahifa paydo bo'ldi va kontakt paydo bo'ldi. Favora qayerda otilib yotganini ko'rsangiz, shunga jo'natsangiz bo'ladi. Mana sekin asta o'sha fuqarolik faolligi rivojlanmasi, davlatdan umid qilish hozir umuman xato. Hukumat, davlat o'zini mas'uliyatlariga javob bermayaptimi? Bu yerda qo'polroq bo'lsa ham aytaman, qo'shtirnoq ichida fuqarolarni o'zi partizancha ishlash kerak. Ya'ni kim partizancha mas'uliyat, ya'ni o'zidan tashabbus ko'rsatib, davlatdan biron nima kutmasdan odamlar o'zi birlashib nimadir qilish kerak. Ya'ni aynan ekologiya sohasida. Savolimga yana bevosita ulandi. Bugungi o'sha ekologiya vazirligi faoliyatiga qanaqa baho beradi? Bizda ekopartiya ham bor. Ekopartiya ham bor, ekologiya bo'yicha, tabiat resurslari bo'yicha ham vazirligimiz bor. Men halidan ertalabdan to'g'riroq vaqtli bir nima deya olmayman. Ya'ni kim u yerda vazirlikki nomi 2 marta o'zgardi bungacha, yangi vazirlikki 2 marta nomi o'zgardi. Bir nima aytishim mumkinki, yana o'sha gap, yana messejga qaytamiz, o'sha yondashuvga bog'liq. Ha, albatta u yerda vazir juda ham tashabbuskor odam, juda ham talabchan, mehnatkash inson, shijoatli inson. Chunki u insonning ishlarini turizm vazirligida ham ko'rganmiz, ya'ni turizm anchagina O'zbekistonda jadalladi, ildamladi avvalgiga qaraganda. Endi bu jadallik ekologiya vazirligiga ko'chadimi degan savolga faqat vaqt javob bera oladi. Men hozircha, lekin hozircha hech nima ko'rmayapman. Hozircha afsuski Instagramda kimdir tag qilsa tabiat vazirligini shu jihatdan ham olib qarasak bo'ladi. Javob yo'q. Ya'ni u yerda e'tibor berilmaydi. Ya'ni siz yozayotgan xabarlarga umuman e'tibor berilmaydi. Bitta yaxshi misol keltirmoqchiman. Aynan xususiy sektorda kompaniyalar, masalan, mas'uliyatni sezgan kompaniyalar, deylik o'sha Korzinka bo'ladimi? Korzinka supermarketlari tarmog'ida biror nojo'ya holat sodir bo'lsa, deylik, mahsulotni muddati o'tib ketgan, yaroqlilik muddati yoki qandaydir xizmatdan mijoz qoniqmayapti. Bu uchun ijtimoiy tarmoqlar faol ishlaydi. Nafaqat Korzinkada, balki Samsungda bo'lishi mumkin, boshqa brendlarda bo'lishi mumkin, KFCda bo'lishi mumkin, milliy brendlarimizda bo'lishi mumkin, xususiy sektorda. Ular nima nojo'ya harakat, nosozlik yoki xato bo'ladigan bo'lsa, munosabat, muomalada xato bo'lsa, mijozlar yozgan zahoti ularga munosabatiga, ya'ni ularga nisbatan javobi, munosabati shu holatda yana ham hal bo'lib ketishiga, masalan, hal bo'lishiga intilishi bu odamni quvontiradi, ya'ni xususiy sektorda. Afsuski, davlat sektorida, byudjet, ya'ni xalq byudjeti, davlat byudjetidan oylik oladigan sohada aholanki ularni mijozlari hisoblangan yurtdoshlar ularga talab qo'yishga bemalol haqli, 1000% haqli. Ya'ni fuqarolar o'zlari saylagan deputatlar, o'zlari saylagan, mayli, o'zlari ishongan deylik hukumat vakillariga ular talab qo'yishga 1000% haqli. Ya'ni chiqindilar yig'ishtirilmayaptimi yoki chiqindilar uchun maxsus qutilar yoki chelaklar yo'qmi shahar markazida bo'la turib? Men masalan ko'p bor bo'lgan, men o'zim bilan yig'ib yurgan chiqindilarimni tashlash uchun joy topa olmaganman. Yurganman 100 metr, 200 metr, 300 metr yo'q. Bir xil joylarda, lekin u yerda chiqindi ko'p tashlanmaydigan joylarda menga shunday ko'rinsa kerak, ular ko'p qo'yiladi. Nomutanosiblik, ya'ni reja, tizimlilik afsuski yo'q. Yana o'sha holatga to'xtalib o'taman. Ijtimoiy tarmoq orqali kimnidir belgilasangiz, Instagramda deylik, mana ekologiya ahvoli bunaqa chatoq yoki patrulni chaqirmoqchi bo'lsangiz, afsuski ularda real kuch yo'q.
Ya'ni patrulni chaqirmoqchi bo'lsangiz, ming afsuski real kuch yo'q. Ya'ni masalan, birorta zalvorli, qanaqadir bir buyuk katta biznesi bo'lgan odam bemalol daraxtni boshqa usullar bilan kesib tashlashi mumkin. Korzinkada ham faoliyat olib borasiz. Korzinka ekologiyani o'sha ekologiyaga ta'sir qilmaslik uchun nima ishlar qilyapti? Loyihalar. Bu holatda aytishim mumkinki, men ikki tomonlama munosabat ko'raman. Ya'ni kim birinchi tomon Korzinka bo'ladigan bo'lsa, hozir jahon miqyosida kompaniyalarda, xususiy kompaniyalarda ESG tizimi rivojlanyapti. Ya'ni kim bu ekologiya, society, ya'ni jamiyat, ecology, society, government. Ya'ni ekologiya, jamiyat, ijtimoiy loyihalar va hukumat. O'zaro uchta sektor bilan birgalikda xususiy sektor ESG-lari loyihalarda targ'ib qilishi, joriy etishi, ya'ni kim biror loyiha uni asosida ham ekologik ko'zlangan bo'lishi kerak manfaati, ham jamiyat manfaati ko'zlanishi kerak, ham hukumat bilan birgalikda shu mexanizmni jadallashtirib, o'sha qon berish kerak, energiya berish kerak shu loyihalarga. Endi Korzinkaga to'g'ridan to'g'ri to'xtalsak, boya ikkita jihati bor dedim. Birinchi tomon, ikkita tomon dedim. Birinchi tomon Korzinka tomoni bo'lsa, Korzinka tomonidan avvallari bilsangiz, chek istaysizmi yo'qmi chiqarib berilardi. Ya'ni xarid qilib bo'lgandan keyin avtomatik ravishda chek chiqarilardi. Hozir ilovani yuklab olsangiz, Korzinka ilovasini yuklab olgandan keyin u yerda chekni o'chirib qo'yish funksiyasi bor. Ya'ni siz har gal chek qog'oz chek chiqaravermaysiz, chekni o'zi ilovani o'zida chiqadi. Ya'ni qog'oz o'sha qanaqa shaklda bo'lsa, shu virtual shaklda ilovada ko'rinadi. Bundan tashqari bu kraft paketlar, ya'ni qog'oz paketlar, afsuski qog'oz paketlari masalan ma'lum bir standartlarga, talabga javob bermasa, qog'oz paketlar ham, qog'oz xaltalar ham to'g'ri xalta emas, paket desak bo'ladi. Qog'oz paketlari zarari juda ham yomon ekan. Ya'ni yelim paketlardan ko'ra. Ya'ni qog'oz paketlar va yelim paketlari tabiatga zarari jihatdan ular teng va qog'ozlar hatto undan ham zararli deyish mumkin. Aynan parchalanish jarayoni. Ya'ni boyagi sanoat ishlovi berilgan qog'oz paketlar parchalanish jarayoni juda ham qiyin kechishi. Va umuman o'zidan boyagi sellulozani turli u qog'oz paketlar baribir kraft paketlar sellulozani, ya'ni o'sha chiqindi qog'ozlardan yangi qog'oz qayta ishlab chiqariladi. Yelim paketlari sekinasida davr o'tishi tabiiy. Chunki hozirgi yelim paketlarga ham to'xtalsak, yelim paketlarni ham eng minimum zararlisi hozir Korzinkada joriy qilingan. Ya'ni u yerda ham yozib qo'yilgan ikki xil paketlar bor, sariq, oq paketlar bor. Lekin ular ham tarkibida boyagi tezda maydalanib ketish xususiyati bor shunaqangi moddalar qo'shilgan. U paketlar tezda maydalanib ketadi. Ya'ni kim avvalgi paketlar juda mahkam, mustahkam bo'lardi. Hozirgilar sezsangiz agar yengil va yumshoqroq bo'lib qolgan. Paketlari ya'ni tezroq yemirilishi uchun zamin yaratadi. Lekin men afsuski yana bir ta'kidlayman, bu yelim paketlardan foydalanmaslik ta'kidlayman. Baribir, ya'ni u qanchalik tabiatga zarari kamroq bo'ladimi, ko'proq bo'ladimi, umuman yelim paketlardan foydalanmaslikka chaqiraman. Va qog'oz paketlardan ham. Endi zaruriyati juda ham ekstremal holatda zaruriyati bo'lmagan taqdirda ko'proq o'sha shopperlardan, xaltalardan foydalanish kerak. Masalan, Finlandiya, Skandinaviya mamlakatlari, ulari ko'p materiallar bor, ulari demokratik sotsializm deyishadi. Ya'ni ular kommunizmni, o'sha sotsialistlar o'ylagan orzulari, hamma narsalar farovonlik, teng huquqlilik, teng daromadlilik kabi jihatlarga erishib bo'lishgan allaqachon. Va ular hatto eng qiziq tomoni ular elektr energiyani, ya'ni kim odamlar ishlatishi uchun ularga pul beradi. Ya'ni siz elektr energiya, ha, siz tokdan foydalandingiz, ko'proq foydalanishingiz kerak tokdan. Chunki davlat reja bo'yicha hisoblagan raqamlari to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Ya'ni kim ular tokni juda ko'p ishlab chiqarib yuborishyapti va odamlar ishlatishi uchun ularga imtiyoz sifatida pul berishyapti. Bunga qanaqa qaraysiz? Masalan, ishonarsiz tuyulishi mumkin, lekin shu mediani kuzatib borsangiz, aynan Skandinaviya davlatlarida yoki Kanadada ko'rishingiz mumkin, odamlar farovon yashayapti. Ya'ni bozor iqtisodiyotining hisobiga. Masalan, ko'pchilik bizda taqqoslashga odatlanib qolgan. Mana hatto Amerikada yoki dunyoni rivojlangan davlatlarda narx mana buncha ekan. Bizda mana buncha, hatto bizniki oshib ketyapti, bizniki qimmatroq ekan deydiganlar bor.
To'g'ri, chunki nima desak bo'ladi? Amerikada daromad yoki Yevropa davlatlarida rivojlangan davlatlarda daromad topish to'g'riroq daromadni miqdori O'zbekistondagi oddiy fuqaro o'rtacha fuqarodan ko'proq. To'g'ri. Shunga yarasha ularga bilinmasligi mumkin. Oyligini kam foizi faqat oziq-ovqat ketishi mumkin. Lekin bizni ham shuni yo'lini qilsa bo'ladi-ku. Qo'lingizda boyadan beri shu kitobni ko'tarib turgandingiz, endi shu kitob haqida gapirib bersangiz ham bo'ladi. Oho-ho. Maqsadsiz tavsiya qilmoqchisiz. Nimalar bor bu kitobda? O'zingizning loyihalaringiz. Bu kitob yashil arxitektura, yashil me'morchilik deb nomlanadi va yashil arxitektura deganda nima ko'zga tashlanadi? Albatta, mana bu yerda ko'rib turibsiz. Quyosh panellari, ostida o'simliklar, ekosistema urbano degan loyiha deb yozib qo'yishdi. Bunaqa loyihalardan yuzlab bor bu yerda. Masalan, O'zbekistonning hududida daraxtli yashil zonalar, bunaqa zonalar kam qolyapti, kamyob qolyapti va okay. O'zbekistonda shunaqa binolar ko'rganmisiz? Hisoblab chiqadigan bo'lsak, bu yerda hammasi yozilgan, summalar yozilgan, qancha mablag' ketgan shu binolarga, qayerda qurilgan, arxitektori kim, nimalar ishlatilgan qurish uchun, qanday texnika bilan qurilgan, hammasi haqida bu yerda ma'lumotlar bor. Endi batafsilroq o'rganish uchun internet keng, mana shu loyihalarni faqatgina nomlari va aytganimdek qisqa ma'lumotlari bor, eng asosiy ma'lumotlar. Bu asos bo'lishi mumkin, kimdir O'zbekistonni shunaqa arxitektura, shunaqa startaplarga asos solish uchun bir poydevor, bir o'ziga xos bir boshidagi head start, ya'ni kim turtki bo'lishi mumkin. Aytishim kerakki, bu kitobda men ham ilhomlanib, o'sha o'zim zominnanman, Mirzo Zominiy bejizga emas. Zomin bilasizki, O'zbekistonda hozir kam qolayotgan yashil zonalardan hisoblanadi. Avvallari Zomin Milliy bog'iga qo'yilmasdi oddiy fuqarolar. Ya'ni kim tog' tomoniga, o'sha Sufa deb ataladigan tomonlari bor, odamlar bu yerga qo'yilmasdi. Ya'ni maxsus hujjati bo'lmagan mas'ullar bo'lmasa qo'yilmasdi. Chunki u yerga zarar yetkazishi mumkin, chunki u yerda chiqindilar qoldirib ketishi mumkin. Shu tufayli ular o'tkazilmasdi. Hozir ochib yuborilgan. Hozir istalgan inson o'tishi mumkin. Bu yerda mehmonxonalar qurilgan, hatto lekin ular eko mehmonxonalarmi, ular eko loyihalarmi? Shunga hech kim afsuski qiziqmaydi. Faqatgina hozirgi holatda bu tanqid emas. Bu shaxsiy fikr, kuzatuvlar. Afsuski hech kimga o'zbek chiroylilik, o'zbek did standartlariga bunaqa narsalar afsuski hozircha erta. Chunki erta deyish ham bir tomonlama men tomonimdan noto'g'ri, o'ta subyektiv. Chunki kimdir boshlasa qandini ursin qilishi mumkin. Masalan, hozir zamonaviy yoshlar arxitektura byurolari bor, guruhlari bor, kompaniyalar. Ular konsept sifatida bera oladi. Ya'ni kim loyiha sifatida, nusxa bir qoralama sifatida, taklif sifatida beradi. Lekin uni amalga oshirish uchun mablag'i bor, kuchi bor yoki tashabbusi qo'llab-quvvatlay oladigan odamlar, katta-katta tadbirkorlar, kompaniyalar bunga o'zlari ruxsat berish kerak. O'zlari shunga xohish bo'lish kerak. Va aytish kerakki, o'sha xohish bo'lmasa, did bo'lmasa odamlarda, ekologiyaga nisbatan munosabat o'zgarmas ekan, bu kitob faqatgina kitob bo'lib qoladi va bu suratlar faqatgina o'sha Yaponiyada, Finlandiyada, Amerikada, hattoki Qozog'istonda, hozir Qozog'istonda ham anchagina rivojlanish bo'lyapti. Yaqinda aytganimdek, Almatiga borib keldim, ko'p boraman. Almatida Shimbuloq zonasi bor, ya'ni Chimbuloq o'zbekcha aytadigan bo'lsak, bu yerda yuqorisiga, ya'ni daraxtlar katta, kengroq o'sgan joylariga avtomobil yo'li bor. Ha, tekis avtomobil yo'li qilishgan, lekin dvigatel, dizel yoqilg'idagi yoki oddiy odatiy yoqilg'ilardagi mashinalarni qo'yishmaydi. Bu yerga faqat elektromobillar chiqadi. Bitta yaxshi ezgu niyatlarimdan mana ishora qilishim mumkinki, o'sha zominda nisbatan ekologik zonalar, turargohlar, o'sha sayyohlar uchun dam olish hududlari qilish mumkin yoki kafelarni ham minimum ekologik zararga keltirish mumkin. Ya'ni afsuski bitta narsa buni ko'pchilik masalan
hozircha tushunmayotgan bo'lishi mumkin. Lekin meni juda ham qiynaydigan bitta holat bor. Men o'sha zomindan yuqoridan tushib kelayotgan vaqtimda, tabiat bog'idan tushib kelayotgan vaqtimda qo'riqxona tomonidan past ko'rinadi-yu. Yuqoridan tushib kelyapsiz, past atirliklar quyuq tuman bo'lib turadi bir xil vaqtlarda. Nega bu tuman deysiz? Bu kabobxonalar, ko'mir, shashliklar qilishadi. To'g'ri, biznesi boshqa usuli yo'q u yerda. Lekin shundoqqina chinorlar o'sgan, katta-katta chinorlar. Yo'l bo'ylab, mana zomindan chiqib, sekin yuqoriga qarab ketyapsiz. Ikki yo'lning chetida chinorlar bor, katta-katta bir necha yuz yillik chinorlar. 100 yillik demaylik, deylik necha 10 yillik chinorlar. Baquvat katta-katta chinorlar. Uni ostida albatta ariq oqib o'tgan, suv oqib o'tgan. U yerda ham yo'lning bu chetida yangi oromgohlar, yangi mehmonxonalar, somsaxonalar, boshqa narsalar qurildi. A yo'lning bu chetida esa tabiiyki odatdagidek ananaviy shashlikxonalar, mahalliy aholini kichik-kichik qo'lbola kafelari bor. U yerdan chiqayotgan tutun chinorlarga, daraxtlarga uriladi. U yerdan ko'mir hidi chiqyapti, ko'mir tutuni. Ko'mir bilasizki, karbonat angidrid, karbon. Karbon so'zining asosida ham o'sha karbon ko'mir degani. Endi afsuski, mana qaryapsiz, shashlik, dud, tutun hammasi chinorlarga uradi. Chinorlar nimadan nafas oladi? Toza havodan nafas olmayapti u yerda. Tutundan nafas olyapti. Va pastda o'tirgan insonlar ham faqat yeydi, ichadi va ketadi. Axlat qoldiradi, chiqindini qoldiradi, ketadi. Mana siz ham jurnalistsiz, sohani tugatgansiz. Umuman bugun o'zbek mediasi ekologiya sohasiga qay darajada e'tibor qaratyapti? Bu savolga javob berishdan oldin bitta jihatga qarab o'tmoqchi edim. Bitta muammoli masala ham bor jamiyatimizda. Bu hayvonlarga nisbatan munosabat. Ya'ni u uy hayvoni bo'ladimi? O'sha tabiat qo'ynida yurgan hayvonlar bo'ladimi? Afsuski, O'zbekiston jamiyatida o'zbekistonlik yurtdoshlarimizda bu yerda qiyoslash biroz noto'g'ridir. Jamiyatning o'zining ahvoliga qara, odamlar qanday yashayapti, hayvonlar haqida gapiryapsan deydigan komment yozadigan odamlar bor-da munosabat bildiradiganlar. Avval odamlarni sharoitini yaxshilab olaylik, hayvonlarning birga bo'lar degan odamlar. Yo'q, o'sha sharoit yaxshi bo'lmagan vaqtlarda ham, deylik, xonlik davrlarida yoki boshqa zamonlarda ha ovlar bo'lgan, boshqa narsa. Lekin munchalik qirishmagan-ku hayvonlarga, munchalik yoki ijtimoiy tarmoqlar bo'lmaganligi uchunmi-ki u yerda vahshiyliklar bunaqangi mediada ko'rsatilmagan. Bir qarasangiz, Twitterda bir ajoyib yigit bor, eka faol bor, eka blogger, Feruzbek Sayfullayev degan. Shu bola yozadi, ko'pincha unga murojaatlar jo'natishadi. Masalan, bir yerda daraxt kesayotgan bo'lsa, bir yerda suv shovullab oqayotgan bo'lsa, qayerdadir bir hayvonni yomon munosabatda bo'lishayotgan bo'lsa, shu yigitga yozishadi. Men uni qo'llab-quvvatlayman va rahmat degan bo'lardim shu fursatdan foydalanib. Nafaqat unga, mo'tabarga ham. Shunaqa odamlar ko'paysa, ekofaollar ko'paysa, nafaqat ekojurnalistlar, hali ekojurnalistlar to'g'risida gap bo'lishi mumkin emas bizda. Qaniydi, yaxshi bo'lardi. 10 lab, 15 lab ekojurnalistlar har kun shu mavzuni ko'tarib tursa. Hozir faqatgina o'sha ixtisosligi oddiy jurnalist bo'lgan, ya'ni ekologiyaga ixtisoslashmagan jurnalistlar, mutaxassisligi ekologiya bo'lmagan jurnalistlar yozayapti xolos. Ya'ni ular ha yozayapti, batafsil eshitgan ma'lumotlarni hikoya qilib berib, shu xatarlar haqida, risklar borligi haqida bong urishyapti. Lekin ular ekspert emas. Masalan, videolarni ko'rgan bo'lsangiz, kimdir qandaydir sug'urni ariqqa cho'ktiryapti, bo'ktiryapti boshini, o'ldiryapti. Yoki bog'dan qochib ketgan yoki chetga chiqib ketgan oqqushni borib o'tgan yilgi hodisa edi. Ikkita oqqushni so'yib yeyishyapti. Yoki ayiq adashib, dovdirab yurgan holatida uni ha to'g'ri, ayiq vahshiy, ayiq yeb qo'yishi mumkin, ayiq jarohat yetkazishi mumkin. Lekin ozroq kutinglar deyilgan yoki qamalib qolgan joydan odamlar o'zi quvib chiqarib, unga qo'rquv berib, hayvonlar siz unga tegmasangiz yoki ziyon yetkazishga harakat qilmasangiz, sizga o'zini bir ehtiyotkorlik choralarini ko'rib qayta hujum qilmaydi. Xo'p, uni o'ldirishdi yoki bir tulkini o'ldirishdi. Qizil kitobdagi qancha hayvonlar o'lib ketyapti, o'ldirishyapti. Va buni namoyishkoroni u yoshlar, bolalar o'tiradigan ijtimoiy tarmoqlarga qo'yishyapti. Bu nima degan gap? Bu ertaga hayvonlarda hayvonlarga vahshiylik qilgan odam odamlarga ham vahshiylik qiladi. Afrikada
Ruanda degan davlat bor. Afrikada Ruanda degan davlat bor. Poytaxti Kigali shahri. U yerdagi ekologik siyosat haqida bir kuzatib chiqishlarini so'ragan bo'lardim. Afrikani davlati, lekin ular o'zlari xulosa qildi. Qo'shni davlatlar, issiqlarga, sahrolarga yaqin bo'lgan davlatlar aholisi unaqa ekologiyaga, tozalikka e'tiborsiz bo'lganligi uchun, nisbatan e'tiborsiz bo'lgani uchun Ruandadan ko'ra ahvoli yaxshi emas va ruandaliklar buni ko'rdi, kelishdi, jamiyatni o'zi davlat bilan kelishdi va qonunlar chiqarishdi o'rtada. Shaharda eng toza davlat Afrikada shu davlat, Ruanda davlat. Yoki Yangi Zelandiyaga to'xtaladigan bo'lsak, Yangi Zelandiya ha, u okeanda orol hisoblanadi va iqlimi ham juda yaxshi, lekin shuni saqlab qolishyapti-ku. Ya'ni hech kim chiqindi qilmayapti. Bu yerda Yangi Zelandiyada, hatto Yangi Zelandiyada, Kanadada rivojlangan davlatlarda siz yelim paketlari topolmaysiz deyarli. Ya'ni uni ishlatgan odam umumiy bundoq olib qarasak, o'zbek jamiyatida uyat degan narsa bor-ku. Uyat degan narsa shu narsaga qaratiladi. Ya'ni ko'chaga chiqindi tashladingizmi? Uyat. Ya'ni siz o'zingizda vijdoningiz yo'l qo'ymaydi ko'chaga chiqindi tashlashga yoki yelim paket olishga o'zingiz vijdoningiz yo'l qo'ymaydi. Xuddi shunaqangi ijtimoiy bir axloqni shakllantirishganki, odamlar uchun bu uyat, or, nomus masalasi. Bizda afsuski men tanqid qila olmayman, mayli, faqatgina xulosalar chiqarishga chorlagan bo'lardim.